o'n to'rtinchi o'n beshinchi o'n oltinchi yanvar kunlari qanday ob havo kuzatilishi mumkin assalomu alaykum hurmatli tomoshabin video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona lak like va подписаться tugmasini bosib qo'yishni unutmang qoraqalpog'iston respublikasi va xorazm viloyatlarida o'n to'rtinchi yanvar kuni havo biroz bulutli bo'ladi joylarda qor yog'ishi mumkin o'n beshinchi o'n oltinchi yanvar kunlari yog'ingarchilik kutilmaydi joylarda tuman tushishi mumkin harorat o'n to'rtinchi yanvar kuni kechasi va kunduzi besh o'n daraja sovuq o'n beshinchi yanvar kechasi to'qqiz o'n to'rt daraja sovuq kunduzi esa ich sakkiz daraja sovuq o'n oltinchi yanvar kechasi yetti o'n ikki daraja sovuq kunduzi esa nol besh daraja sovuq bo'ladi toshkent samarqand jizzax va sirdaryo viloyatlarida o'n to'rtinchi yanvar kuni havo biroz bulutli bo'ladi joylarda yomg'ir yog'ishi mumkin o'n beshinchi yanvar kuni yomg'ir yog'adi va ayrim joylarga tuman tushishi mumkin harorat o'n to'rtinchi yanvar kuni kechasi ikki yetti daraja iliq kunduzi esa sakkiz o'n uch daraja iliq o'n beshinchi yanvar kuni kechasi va kunduzi nol besh daraja sovuq o'n oltinchi yanvar kuni kechasi uch daraja sovuq kunduzi esa nol besh daraja iliq bo'ladi